ilonlarni o'ldiringlar kimki ikki chiziqli va dumi kalta ilonni topganda uni o'ldirmasa bizdan emas chunki bu ikkovi ko'zni qamashtirib ko'r qiladi va xotinlarning qornidagi narsasini bolasini tushirib yuboradi ikkita ilon aytildi dumi kalta dumsizga o'xshaydi va kuragida belida ikkita chizig'i bori bu ko'zni nurini ketkazadi ko'zni ko'r qilishiga sabab bo'ladi ikkinchisi nima deyildi homilani tushishiga sabab bo'ladi bilamidik shu narsani rasululloh xabar bermasa xabar bermasa qo'y jonivorga rahm shafqat qilib o'tkazib yuborishlik mumkin bo'ladi bu akalar değil bu shariat bu shariat aytayapti, bu odamga zarar qiladigan zarar ko'randa, falon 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 ishlari bor shuning uchun qatl qillar, kim o'ldirmasa bizdan emas deyapti biz musulmonlarga aytyapmiz bu gapni